Aytsana, man ketsam xor bo'lasan. Bir kosa ovqatingni ham pishirib Sansirama, yeyolmaysan. kim sansirayapti? Sansirayman, sansirayman. Ketasanmi? Ket, bor. Ketaman ham, Bor. ketaman ham. Yur oldimga tush. Sidiralmay o'l, otangga o'xshab. Yur tez tez bor. Bashiring qurg'urlar, sallaga tegib man nima ko'rdim? Seni G'ingshima, g'ingshima, hayda turib tur. Ha, nima qaytding? Man siz uchun qaytganim yo'q. Yoshlik tarog'im qolib ketibdi. O'likka o'xshab uzala tushib yota olmaysan, nariroqqa turing. Ya, oyog'ingni tort. Ha. Qani meni tarog'im, a? Yig'layapti. Boshingizni ko'taring. Bunaqa Ey. yostiq tagida qolganmi? Mana, mana ko'tingiz tagiga bosib yotib olgansiz. Oyog'ingizni torting meni, yo'lim to'smang. Yur oldimga tush. Beting chirigir, Voy. bolalar. San ham erta katta bo'lsang otangga o'xshagan bir Yomon chumoq. ey. O'chir! Mana shu yerda turib tur. Ha. Kechirim so'ramang. Qaytganim yo'q. Dazmolda o'chiribmanmi, yo'qmi shuni bir ko'ray dedim. Ha, o'chiribman. Bolani ber ber. Nima muncha mizig'ing oqizib yig'layverasan? Yur oldimga tush. Ey otangga o'xshamay o'l Mirza terak. O'chir, o'chir, o'chir. Tur, tur mana shu yerda. Jim. Ha. Ukang. Yalinmang. Men siz uchun qaytganim yo'q, tushundingizmi? Aptini qara buni, qora tappi. Nimasiga tekkan ekanman shuni? Zo'rsiz, siz zo'rsiz. Lalakoga kelganman, tushundingizmi? Nima edi u? Bolani tagligi tinch uxlaydi, tagi quruq turadi, allirga chaqirmaydi. Yur oldimga tush. Tez yur. O'chir, o'chir. Manakkinang chirisin sanlar. Nima ovqat qilay? Sen ketmadingmi? Mana bolalaringiz yig'lab qoldi, ichikib, dadam, dadam deb. To'ymala dadangga. Men hech narsa demadim-ku. O'chir. Qachon ketasan qay? Ertalab ketaman nonushta qilib. Sen hayotda ketmaysan. Sanlarni fishkalaring shu. Ketaman, ketaman deb qo'rqitasan odamni. Sevmaysanmi hay? Men ketdim, ovqat qilaman. Nima ovqat? Ey, qaydan bilay? Ey, qaraverasizmi? Bizni sevgimiz boshqacha.